Айбеке. 16, 16. 16 потолок уже. Сен деле короолорду көрүп келатасың, мына эң мыктысын көзүңө жаккан неме кылып атасың. 16га To'xta, ketdik men bo'ldi. Men aytay, men aytganimni qiling siz. Mana siz ham olamiz shu qo'chqorni. Man 1000 dollar qo'shdim Oybekka, 15 ga bersangiz, shuni olib ketaylik Oybekka. Erkakcha. Mana. Erkakcha bering. Meni hurmatim, sizni hurmatingiz men. Mana oila a'zoyingiz hurmatingiz. Meni ukam deb turib bering, olib ketaylik. Rozi bo'lib. Sizga ham Bordi, bordi, bordi. Baraka bersin Oybek. Bor baraka. Bering. Bor baraka. Bering. Bor baraka. Alloh rozi Sen bo'lsin. nurdan, sen hurmatingga. Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh. 15 ga. Assalomu alaykum, жамаат. Мына камерадан кийин, соода болгондон кийин жана койлорду алгандан кийин мына бул козуну да көрүп калышып, аябай жактырышып, биринчинин козусу. Бул боюнча да соода болду да. Абдулазиз берсин. Баасы болсо 15 миң доллар болду. Бул өзү мына бул Мухаммеддин эмесинен кадырында ушул киши суранды эле 4 жылдан бери күнүндө эле болуп калды. 15ке сурап, туда сюда болуп, 50дөн башталган болчу соодабыз. 50 mingdan 15 mingga tushib berdi. 50 миңден 15 миң долларга ушул Мухаммеддин кадыры үчүн. Alloh barakasini. Берекесин берсин. Barakasini bersin. Жаш. 1,5 айлык козу мынабучу. Кулагы эмтелине 21 чыгып атат мунун. Кудайга шүгүр, куйруктар, разрез бар, костяк, туда сюда баары жакшы. Иншалла берекесин берсин эми. Амин.